Yani barçasından poklanamız. Mana shu haqiqatni biz bilishimiz kerak. Namoz bu qandaydir bir majburiyat u banda shuni tezroq qilib qutulishi uchun farz qilingan ibodat emas. Rasul akram alayhisolatu vasallam Hazrati Bilal ibn Raboh roziyallohu anhu ga Bilal azon ayt demasidilar. Ya Bilalu arihna bis-solati dirdilar. Ey Bilal, bizni namoz bilan rohatlantir. Huzur qildir dedilar. Bu deganlar azon aytib biz namoz o'qiymiz deganlari edi. Demak, namoz bandani huzuri, halovati, ruhiy, demak, yuksakligi Allohning oldidagi me'roji hisoblanadi. Mana shu haqiqatni biz yaxshi bilishimiz kerak. Namoz bandani najot toptiruvchi eng bosh omillardan bittasi hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo marhamat qilib aytadi: "Qad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un." Xushu bilan namoz o'qigan mu'minlar najot topdilar. Najotni oddiy topgani yo'q. Qad aflaha tahqiq, ta'kid. Topdilar, topadilar emas. O'zi keyin topadi. Lekin Alloh shu topishi haqiqat ekanligini bildirish uchun topdi deyapti, topadi demayapti. Topdi. Namoz o'qidimi topdi. Lekin u namozi nima ekan? Xushuqli bo'lishi kerak ekan. Xushuq nima? Xushuq xavf bilan sokinlikni jamlangan holat. Allohdan xavf bor, lekin undan qo'rqqandan tipirchilamaydi. Alangalamaydi, har dam xayol bo'lmaydi. Qo'rquv sokinlik bilan aralashadi. Bu sokinlik, demak, bandani Robbisi oldidagi sokinligidir. Umidvorlik sokinligi, savob olish sokinligi. Ana mana shu narsani ta'minlash uchun harakatda bo'lish kerak. Namoz o'qiganda ruhiy tarbiya mashoyixlari qalb hozirligi lozimligini ta'kidlaydilar. Ya'ni namozxonning qalbi hozir bo'lsin. Qalb hozir bo'ldi degani nima degani? Qalb hozir bo'ldi degani qalb o'zi mashg'ul bo'lib turgan narsadan boshqasini unutishi. Namozda qalb hozirligi, demak, namoz o'qiyotgan kishini namozdan boshqa narsani tamoman unutishi bilan bo'ladi. O'zi namoz labi pichirlayapti-yu, xayoli bozorda yurmaydi. Mana ruhiy tarbiya bularni o'rgatadi bizga. Xo'p, qalb hozirligi shunaqa narsa ekan. Odamlarda har dam xayollik bor, har narsalar bor. Bularni qana qilib muolaja qilamiz desa, shu muolajasini o'rgatadi. Qalb hozirligini ta'minlaydigan bir necha omillar bor, deydi ashoyixlar. Shulardan biri namoz o'quvchi talaffuz qilayotgan so'zlarini ma'nosini tushunib, o'shalarga zehnini qo'ysin. Bizga o'xshab arab bo'lmasdan tushuna olmaydigan bo'lsa, alal aqal umumiy ma'nosini bilsin. Nima qilayotganligini, Qur'onni o'qiyotganini, Allohning kalomini tiliga olayotganligini zinhor unutmasdan qalbidan shuni jo qilib tursin. Butun vujudi bilan, demak, his etsin, qalbi hozir bo'ladi. Qalb hozir bo'lishligiga mone bo'ladigan narsalar ikkiga bo'linadi. Tashqi narsalar. Tashqi narsalar asosan ko'z bilan quloqdan kiradi. Men Allohu akbar deb quloq qoqdim-u, ko'zim oldida bir narsalar jimirlab, naqsh nigor bilan turibdi, xayolimni o'shiga tortyapti, demak qalb hozirligi qochdi. Ko'zim bir narsaga tushyapti. Allohu akbar deb quloq qoqdim-u, quloqimga har xil ovozlar kelyapti, o'shining ma'nosini xayolimdan o'tkazyapman, demak mani tashqi mashg'ulotlar qalbimni hozirligini o'g'irladi.
Buni ilojini qilish uchun namozxon mustahkam aqida bilan namozda turganda ana shu qiyomda turganda sajdagohiga ko'zini tikib tursin, boshqa yoqqa burmasin. Hatto Rasul akram alayhissalotu vassalom aytganlar. Bir kiyim bor ekan, naqshinkor kiyim namoz o'qib turib, to'xtab namozdan keyin shart yechib, "Men buni olinglar. Meni mashhur qildi. Meni naqshsiz kiyimim beringlar menga." deb olganlar. Demak, mana shu narsani ta'minlashimiz kerak. Kiyim kechakda, joy namozda, qarshimizda turadigan narsalarda ko'zimiz tushsa xayolimizni tortmaydigan bo'lishi kerak. Shuningdek, quloqni ham ehtiyotini qilish kerak. Turli ovozlar, boshqa narsalarni quloqqa kirishidan emin bo'lgan holda namozga qoyim bo'lish kerak, takbirini aytish kerak. Ikkinchi qalb hozir bo'lishini ta'minlovchi omil Allohning buyukligini, haybatini his qilib turish. Men kimni oldida turibman? Kim bilan munojat qilyapman? U zot har bir narsani ko'ruvchi, biluvchi, eshituvchi, ihota qiluvchi. Men uni ko'rmagan bo'lsam ham ojizligimdan u meni ko'rib turibdi. Qalbimni ichida nima kechayotganini ham bilyapti. Degan tushuncha bilan Allohning haybatini sezib turish kerak. Allohning buyukligini zinhor unutmasdan namoz o'qish kerak. Qalb hozirligini ta'minlovchi omillarning uchinchisi umid. Namoz o'qiyapman, umid qilaman qabul bo'ladi. Alloh meni mana shu namozimni evaziga jannatga kiritadi. Mukofot beradi degan umid bor. Ana shu umid agar xayolim boshqa yoqqa chalinsa, shundan mahrum bo'lib qolaman degan ma'noda bo'lsa, demak qalbi hozir turadi. Mana shu haqiqatlarni biz o'rganishimiz kerak. Mana shu haqiqatlarni hayotimizga tatbiq qilib borishimiz kerak. Hozirgi o'qiyotgan namozimizni saviyasini ko'tarishimiz kerak. Yuksakka chiqarishimiz kerak. Namozimizga ruh kiritishimiz kerak, jon kiritishimiz kerak, mohiyatini anglab yetishimiz kerak. Namozning amallarini har birida qalb hozirligini mukammal qilish harakatidan bo'lish kerak. Tahorat qilyapsizmi? Tamom. Tahorat nima? Allohning qabuliga kirishga tayyorgarlik ko'rish. Hozir sizni kelishgan, va'dalashgan vaqtingiz bor. Soat 1 da bo'ladi, peshin degan namozda bo'ladi. Allohning qabuliga kirasiz. Munojat qilasiz. Dardingizni to'kib samoqchisiz. Shunga tayyorgarlik ko'ring. O'zingizni poklang. Demak, tahorat qilayotgan odam ibodat qilyapti. Tahoratni qalbini hozir qilib, juda chiroyli qilib qilsin. Kelib qiblaga qarab turdi. Qiblaga yuzini burdi. Bu uni sirti. Endi ichichi. İçi dünyadaki hemen narsalarını terk kılıp yalnız Allah'ın özge burulışı gerek. Başka hiç nasıl kalmasın. Tanesi, cismi, cesedi kıblaya doğrulandırıp da kalbi kıblanı egesine doğrulandırsın. Allah Teala'nın özge doğrulandırsın. Niyet ne kıldı? İhlas bilen kısın. Allahu Ekber deyip kulak kalktı. Allahu Ekber Alloh buyukdir hamma narsadan. Ana shu gapiga dili tasdiq qilmasa yolg'onchi u. Tili bilan aytgan narsani dili ham tasdiq qilib, "Ha. Ha, haqiqatan Alloh hammadan buyuk, undan buyuk zot yo'q" degan narsa dilida tursin.